Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari. Mana arzon chakan o'g'illari, mana toychoqni minvoldilar. Mana toychoqimiz ham sotiladi, hurmatli do'stlar. Ishqibozi bo'lsa, o'g'limga olib beraman degan ot kerakki, yem qashi yeydi mana. Toychoqni zo'r, o'g'il bola. Mana bu yem emas. 6 million pulim bor, mana shuni o'g'limga olib beraman degan otkalarim ko'rsin, mana mana shu o'g'limga o'xshab min yursin mana shu toylarni. Ko'rasizlar, hurmatli do'stlar. Ajoningdan chinab qo'yibdi. Qana hurmatli do'stlar, toychi. Bo'ldi, kel, kel o'g'lim. Kel. Bitta quchoqlab qo'y, toyingni. Toychini bitta quchoqlab qo'y. Ana. Qana hurmatli do'stlar. 7 millionga arzon chakan fermerda toychani zo'ri mana. O'zi meni yuribdi shu arzon chakan katta o'g'lar, Sodiqjon. Ana shu, ham to shu, ham to shu. Mana hurmatli do'stlar. Shu. Kichkina bolalarni ham mindirib. O'g'li mana uyda pochoq mochoqlarni ham katta bo'lib qoladi. Kim orasida hurmatli do'stlar, endi sigirlarga kelsak. Mana hurmatli do'stlar. 19 million so'mdan. Kim orasida mana sigirlar. Sigirlarni zo'rlari kelgan hurmatli do'stlar. Mana. Mana hurmatli do'stlar, birinchi qoringi, rossiyski variantlardan. Sigirlar juda ham ko'p hurmatli do'stlar. Mana ko'rasizlar, arzon chakani fermasida 35 ta sigirimiz bor. Simintan desanglar, simintan. Rossiyski desanglar, rossiyski. Hammasidan bor hurmatli do'stlar, mana. Mana hurmatli do'stlar, ikkinchi qoringa nomradinglar. Mana. Orta yo'lda bir xil. Ikkinchi qoringa hurmatli do'stlar, nomradinglardan. Bugun erta tug'adi, xudo xolasa. Mana o'zi. Rossiyskini karobkalarni qaranglar mana. Orqa oldi bir xil jonivor. Arzon chakan chempion bolalari. Mana hurmatli do'stlar, 18 milliondan sigirimiz bor. Hozir ko'rsatamiz 18 millionlik sigirlarni, mana bolasi. Mana hurmatli do'stlar, hozir tug'ildi. Tug'ilganiga 1 soat bo'ldi, hurmatli do'stlar. Rossiyski variantlarimizdan. Ko'rasizlar, hurmatli do'stlar. Hozir video syomkamizda ko'p, o'shaning uchun narxi ham hozir nima qilishga adashib ketyapmiz. Kelsanglar mana shu tepasida gaplashamiz. Sigirlar ko'p, hurmatli do'stlar. Xohlagan razmeringizda, xohlagan narxda standart emas, har xil narxnomalar, hurmatli do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, 16 million so'mga nasl olishga hali 1 yasharga ham to'ldi. 1 yashar bo'lmaydi, xudo xolisi, mana shu oy oxiriga 1 yashar bo'ladi, hurmatli do'stlar. Arzon chakani fermasida buqa, hurmatli do'stlar. Nasl olaman degan okalarga 16 million so'm, mendan ham so'rashyotdi, hozir nomerligi yo'q. Bizdan olo. Yeb ichishlari yaxshi, hurmatli do'stlar. Sutcha sigirni bolasi. Mana hurmatli do'stlar, 16 million so'm. Kevrasizlar. Mana buqamizni naslga sho'x buqalarimizdan. Naslga chempion, hurmatli do'stlar. Mana 16 million so'm. Kevrasizlar, hurmatli do'stlar. Mana boy borib bastdi, mana. Boylari ham zo'r. Sho'x o'zi ham. Mana hurmatli do'stlar. Yo tarafdan olib ko'rsatdim. Kevrasizlar, hurmatli do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, 17 million, 18 million ga ham bormasiga deb so'ragan aka ukalarga bor. 13.5ga ham erkak bolasi bor. Qo'shni dehqon sotib bering dedilar. Unaqa rossiyski sigir emas, hurmatli do'stlar. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz mana. 1. Mana 2. Hurmatli do'stlar, mana ko'raveringlar. Mana 3. Mana 4. Mana birinchi qoringa. Mana 5. 5 ta sigirimiz bor, hammasini bolasi bor, tanlayverasizlar, hurmatli do'stlar.
Mana hurmatli do'stlar. Bolasi kichik. 18 million da mana erkak bolasi bor. Mana bolasi ham tank hurmatli do'stlar. Aparatga yotdim. 18 milliondan 1 mana 2 3 4 5 ta sigirimiz bor hurmatli do'stlar. 6 7 ta ekan. 18 million sizdan 7 ta sigirimiz bor, tanlab olasizlar hurmatli do'stlar. Hammasi yangi tug'ilgan. Ko'p olma sigirlar hurmatli do'stlar, mana teglari. Mana hurmatli do'stlar, o'zi tug'ib, o'zi emib yuribdi mana. Qanaqa tug'diramiz deysizlar hurmatli do'stlar? Mana. Birinchi qoringi, bolalar ham yaltiroq. Mana hurmatli do'stlar, Titanik sigirimiz. Ko'zim. Mana hurmatli do'stlar, buni karokkalarga e'tibor beringlar. 30 ta sut beradigan sigirlardan xudo xolisi. 10 kunda tug'adi hurmatli do'stlar. Bu o'zini bolasi emas, bu ham qaysi bir sigir tug'ib qo'yibdi. Har kuni tug'iyapti hurmatli do'stlar sigirlar. Mana mashta qaysi dur sigirimizni bolasi mashta tug'ib qo'ygan. Hozir topamiz hurmatli do'stlar uni ham. Mana mana bunisi tug'di mana. Mana hurmatli do'stlar, mana sigirimizni onasi mana. Kim urasizlar hurmatli do'stlar? Mana yangi tug'ilgan 30 litr sutga hurmatli do'stlar, kim urasizlar? 30 litr sutga 24 million so'm hurmatli do'stlar. Haj joningda. Mana hurmatli do'stlar, mana bunaqa o'ynab yuradi xudo xolisi bizasi misoli. Yangi tug'ilganlardan hurmatli do'stlar. Mana 22 million davomiz azgina kam bor, mana bolasi hurmatli do'stlar. Mamnunimizani 19 yarim davomiz hurmatli do'stlar. Mana bolachasi. Tug'adigan bo'lgan. Mana tug'adigan variantlardan. Xudo xolisi 2 kunligi qoldi hurmatli do'stlar. Birinchi qorinni tug'adi. Ana sigirlar. Tanlab olasiz zagonni ichidan hurmatli do'stlar. Orqa oldi bir xil sigirlar. Mana hurmatli do'stlar, 30 litr sutga xudo xolisa tug'sa, mana sog' ko'rib olasizlar. Hozirgi narxi hurmatli do'stlar. Mana hozirgi narxi 28 million, oyoq qo'li butun hurmatli do'stlar. Mana sigir, dev sigir. 30 litr sutga kelasiz, tug'gandan keyin so'ngisi alohida bo'ladi hurmatli do'stlar. Ana sigir. Ana hurmatli do'stlar. Sigiri 18 litr suti bor. Yangi tug'ilgan hurmatli do'stlar. 18 million. Mana hurmatli do'stlar. Buni yalashingdan, yalashingdan. Ana, bolchasini yalab turibdi hurmatli do'stlar, 18 million so'm. Mana bu ham yangi tug'ilgan, bu ham yangi tug'ilgan hurmatli do'stlar, mana kallalarga e'tibor beringlar. Mana. Mana bola. 18 million so'mdan. Mana bu ham 18 million so'mdan hurmatli do'stlar. Sigirlarimiz ko'p hurmatli do'stlar. Kelasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hurmatli do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Rossiyadagi akalarim, sizlarga ham xudo xolisi shunaqa sigirlar nasib qilsin. Arzonchi akaning fermasida hammasi yangi tug'ilgan. Kam endi 4 ta 5 ta bo'g'oz bor, ular ham 2-3 kunda xudo xolisa tug'ib qoladi hurmatli do'stlar. Videomizga yakun yasaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oxirida voy mol bozor bo'lib ketdi hurmatli do'stlar. Yana bitta gap hurmatli do'stlar, mana mana shu sigirlarimiz bolasi o'zimizdan katta sigirlarning bolasi hurmatli do'stlar mana. Bitta sigir olsanglar yoniga qo'shib ketasizlar, emib uradi hurmatli do'stlar. Mana to'rttasi hurmatli do'stlar. 3.5dan olib turasizlar. 3.5ga bitta qo'y bermaydi hurmatli do'stlar. Hademik qop-qotta sigir bo'lib qoladi. Yaxshi sigirlarni bolasi hurmatli do'stlar. Rossiyskiyni bolalar hurmatli do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, 2.5dan mandaqalari bor hurmatli do'stlar. Hurmatli do'stlar, bu bizani fermaga yaqin bir dehqon okamizdanki hurmatli do'stlar, mana bu yoqqa tetiklab qo'y, mana erkak bolasi. 13.5 hurmatli do'stlar.
qani 10 yarim million. Qadimiy bolasi 10 million deb qabul qiladi. Bog'orasi kuzga borib. Bo'l, to'xtab turing, aka. Qani hurmatli do'stlar. Sigir 10 ta, 12 ta tiniq suti bor, hurmatli do'stlar. Hadi. Mana hurmatli do'stlar, 13 yarim million so'm. Bitta dehqon akamiz sotib otdilar, to'yga pul zarralagan. Mana hurmatli do'stlar. Sochkalari zo'r. Bo'ldi. Bolasi ham zo'r. Mana hurmatli do'stlar. Buqacha. Bo'ldi, hurmatli do'stlar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Kevrasizlar. 13 yarim millionga ham 12 ta 13 ta suti bor. Dehqon akamiz qo'shnimiz shuni sotib berdi, iltimos qildilar, hurmatli do'stlar. Azgina to'yga tayyorlanib o'tayotgan ekan, mayli deb yordam uchun. 13 yarim million shuni sotib bizga 1 so'm foydasi kerak emas, hurmatli do'stlar. 12 litr suti bor. Kunlarimizda 29-iyun bugun, hurmatli do'stlar, chorshanba. 29-iyun bugun chorshanba kuni. Shu sanani ham eslab qolinglar, qani oldingi chiqqan videolarni ham ko'rib yetishyapti. Hurmatli do'stlar, mana mana sigirimizdan ham. Mana mana sigirimizdan ham 12 ta 13 ta suti bor, hurmatli do'stlar, ikkinchi qoringa. Kevrasizda, hurmatli do'stlar, bitta sigir olsanglar, 8 ta 10 ta har doim zapasda. Yaltiroq, hurmatli do'stlar, mana shunaqa rossiy sigirning bolalari bizda hamma vaqt bo'ladi. 3,5 million so'mdan. Emiz va kuturasizlar, xolasizlar, yonida. Bitta qo'y narxida bo'ladi, hurmatli do'stlar, mana. Mana uzolarimiz seroq, hurmatli do'stlar, kevrasizlar. Mana hurmatli do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, e'tiboringizga rahmat. Hurmatli do'stlar.